Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumani qo'shni Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hudud hisoblanadi. Ikki davlat o'rtasidagi chegaralarning delimitatsiya va demarkatsiya ishlari yakuniga yetmagani bois, ayrim nopok kimsalar bu vaziyatdan o'zlarining noqonuniy maqsadlari, mo'may daromad topish harakatlarida ki har kuni yuzlab avtomobillarda olib o'tilayotgan og'zi berkitilgan qop va qutilarda nimalar borligini hatto qo'shtirnoq ichida xolis xizmat ko'rsatayotgan haydovchilar ham bilmaydilar. Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi va Mahalliy Kengashlar uchun 2019-yilda o'tkazilgan saylovlar arafasida Yangiqo'rg'on tumanining Qiziliyozi qishlog'ida chegara oldi nazorat posti tashkil etilgan. Aynan shu post orqali sifat va ishlab chiqarilgan joyi noma'lum bo'lgan energetik ichimliklar, tamaki mahsulotlari, eng achinarlisi esa yirik miqdordagi giyohvandlik moddalarining mamlakatimiz ichkarisiga kirib kelishining oldi olinmoqda. O'z jig'ildonidan boshqa narsani o'ylamaydigan va bu yo'lda aholi xotirjamligi, yurt osoyishtaligini ham xavf ostiga qo'yishga tayyor bo'lgan. O'zidan chalasavod bloger yasab olgan ayrim shaxslar esa masalaga bir tomonlama yondashgan holda nazorat postidagi olib borilayotgan ishlarga soya solishga harakat qilmoqdalar. Chegaraoldi postimi? Sizlarning haqqingiz bor. Karantin postmas bu. Giyohvandlik moddalarining yurtimiz sarhadlariga kirib kelishi avvalo xalqimizning, o'sib kelayotgan yosh avlodning hayotiga rahna soladi. Qadriyatlarimizga yod bo'lgan og'ufurushlik esa sog'tan va sog'lom aqlning kushandasidir. Aholi turmush farovonligi uchun yaratilayotgan har qanday sharoit va erkinliklar eng avvalo xavfsizlikni, chegara oldi hududlarda yashaydigan yurtdoshlarimizning tinchlik va osoyishtaliklarini ta'minlashga qaratilgan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube aholisi. Hormanglar, bormisizlar, joningizga sog' o'zingizlar, omonmisizlar, qalaysizlar? Hozir men YouTube'da bitta video ko'rib qoldim-da, Shavkat Mirziyoyev oldirgan postlar yana tiklandi. Zarkent Nanay birkasi ostida video chiqibdi. Prosta bitta men bitta narsani sezganim, kak olishib qoladi-ku, olishib qolsa, "Ha, men seni yorib olaman" deganda haligi bitta bir kishi, "Ha" desa, YouTube'ga ikkita video qo'ydim, desa, "O, blogermisan? Davay, ashil chiqarib yorib kel, mana soqqayni ol" desa, "Bo'ldi aka" deb borib olib haligi qilib videoga olib, ertasi kuni titrlarni yozib chiqarilganini hidi kelyapti-da, mening uchun shaxsan. Ishonmaysizlarmi? Yana boshqa haligi Shavkat Mirziyoyev, Miromonovich gaplarini qo'yib, o'zlariga haligi mansab yasab olishgan. Ishonmasangiz, mana ko'ringlar. Katta rahmat ommaviy axborot vositalari blokerlarga. Ko'p-ko'p narsalar hozir O'zbekistonda ochiq, hamma buni ko'rib turyapti. Oldin yopiq edi. Lekin bitta narsani bilinglar, bu ochiqlik hech qachon orqaga qaytmaydi. Qanday ko'p ochiqlik bo'lsa, qanday ko'p ommaviy axborot vositalari odamlarimizga adolatli haqiqiy muammolarni qancha ko'p bildirsa, men rahbar sifatida minnatdor bo'laman ularga. Ko'rdinglarmi? Endi xullas, men qisqacha londa 5 daqiqa gapiraman. 5 daqiqa agar kimdir vaqti bo'lsa, aqlli odamlarni vaqti bo'lsa, ko'ringlar, bo'lmasa yo'q, shart emas. Aynan shu odam men bilan yuzma-yuz chiqsin, menga yana kakaliga atvet deydimi? Atvet chiqarsin menga, iltimos. Shu blogercha bilan shaxsan men gaplashmoqchiman. Qaysi aql bilan buni qildi bilmayman hozir. O'sha videoni nimasini o'ta qisqa qo'yib berdim, chunki ko'p vaqt olish xohlamadim. Matnlari bor ekan, uzr. Tilimdan tatatatatat ketyapti, chunki asabim buzilsa shunaqa bo'lib qolaman, chunki bu yerda bir aqlli odamni gapi, aqlli bir global narsa chiqmagan, shunchaki bu yerda hali nima deydi? Qo'zg'atish deydimi? Shunaqa narsa ketgan. Nima sababdan prezident oldirgan postlar yana qayta tiklandi? Sabab giyohvandlik moddalari, misol uchun o'zim bilganim, yana nima bor? Kontrabanda bor. Har xil haligi diniy kitoblar bor. Haligi diniy deb ham qanaqa haligi noqonuniy
dini kitoblariga tarqatma material ha endi topdim. Tarqatma materiallar ko'chada qo'lni ushlab olib yoqqa bekinib, bu yoqqa bekinib sotiladiganligi sirroq o'tgan dori-darmonlar bormi? Aptekada to'g'ri, aptekada misol uchun 1000 so'm bo'lsa, o'shalar 800 so'mga sotar, lekin ular sirroq o'tgan, kuni o'tgan, yili o'tgan dorini sotyapti-da, aptekada o'sha 1000 so'm sotyapti, lekin как лицензионный печати бор, кайсыр ташкилотлардан ройхаттан өткән, оша пост булмаса кирип келәди. Мана нима сабаптан тикиланды? Бунга шарт эмасмы? Мондо калла керек эмас. Хоп, безнең хафсызлыгыбыз өченме? Сорак астыда да, бу ягыда мен. Ундай булса нанайлыклар хаф астыда калыпты икән да. Пропаганда башланды. Мана шу тидан башланды. Демак, нанайлыклар хаф астыда икән да, саңа кайсы ахмак кушылады? Bu yo'ldan qancha aholi harakatlanadi. Xo'p, harakatni kim to'sayapti? Shunchaki tekshiryapti. Xavfsizlik uchun maqsad pul davlat hisobiga emas cho'ntakka. Asnavayna qani? Kim cho'ntakka solayotgani? Qani asnavayna keltirib ber? Mujik. Tashla mana, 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 mana deb tashla, mujik. Yo kimdir zakaz qilgan senga. O mana hozir aytganimdek o'sha yerdan kimdir mol olib o'tolmayapti, o'sha eski dorisini olib o'tolmayapti, giyohvandlik moddasini yoki o'sha bir anaqasini olib, men taxmin gapiryapman, propaganda qilmayapman. Olib o'tolmayotgan odam boshda ham aytdim. U ukasan blogermisan? Sen ha video qo'ydim ikkita YouTube'ga. Yo'q, men ham videomni chiqaraman, men soqqan ol. Ahmoq. Men deng urdirsam, misol uchun, yoki mendan katta, yoki mendan kichkina. O'sha giyohvandlik misol uchun deylik, giyohvandlik moddasini olib kirayotgan bo'lsa, sen o'sha zakazchi, hozir hidi kelyapti menga shunchaki. O'sha odam olib kelgan giyohvandlik aylanib kelib o'zingni bir jigaringga, yoki farzandingga, yoki bir yaqiningga kelib qolsa nima qilasan? O'sha zakazga olgan puling yetadimi uni davolatishga? To'nka o'ylamaysanmi? Oddiy xalqning nima aybi bor? Kim seni ayblayapti? Kim seni aybdorsan deydi. Tekshirsa ham endi nima aybi bor? Ana mana har gün shona kirsa men bundoq qilib tekshirishadi. Mana bunda chiqib qolib aytishim kerak ekan, u mana nima aybim bor? Nima innasa xullasa oq fonda yozgan bloger ham chotki montajyor, shantajyor ekan. Shunda ularni ham to'xtatmasdan, tekshirmasdan o'tkazilladimi? To'g'risi videoni qo'yarman, ko'rarsizlar. Yo silkasini yozib qo'yman, o'zingiz o'qib olinglar. Aynan shu matniga tushunmadim. Endi matn ham deb bo'lmaydi bu. Deputatlar saylovi arafasida qayta tiklanib, bora-bora oldingi postga qaytyapti. Shuning uchun o'sha deputatlik saylovi o'rnatilgan. Endi yana nazorat kuchaytirilgan. Ke bloger bo'lsang, jaliga yorvoradigan bloger bo'lsang, sal hech bo'lmasa rasmiy izoh ber. Karantin posti bu seni ehtiyot qilish uchun. Bu bir. Chegara oldi posti bu ham sani xavfsizliging uchun. Chort narsaligini biladi. Yoki ular ham yoki ularni ham aldashyaptimi? Agar shu postlar ortida moddiy manfaat bo'lmaganda edi, post ham bo'lmas edi. Moddiy manfaat. Moddiy manfaat o'sha chegaradan kirib kelayotganlarga boj to'lanadi. Bu bojdagi to'lov davlat byudjetiga tushadi. Endi men bilgan sxema shu, misol uchun. Albatta foyda, manfaat. Manfaat bitta moliyaviy, moddiy emas, ma'naviy. Bloger degani bu xalq to'g'ri ma'noda, to'g'ri yo'lga, xalqni dardini olib chiqadigan, zakazini emas, kimdir qaysidir aliga nafs qulli, nafs bandasini zakazini olib chiqadigan emas, xalqning muammosini, xalqning dardini, xalqning haqiqatini olib chiqadiganlarni bloger deyiladi. Xullas, mana shaxsiy fikrim Zarkent Nanay posti kerak. Bizni, ota-onamizni, farzandlarimizni, yaqinlarimizni, bizni xavfsizligimiz uchun, xalqimizni, mana shu Namangan viloyatini, qo'shni viloyatlarga ham biz chiqib, biz orqali chiqib, ertaga viloyatimiz nomi, sha'ni bulg'anmasligi uchun ana shu yerda tik oyoqda turib, endi kechirasiz, o'sha yerdagi xodimlar ham necha oylab farzandini ko'ra olmay yuribdi, farzandini sog'inib yuribdi. Xalqimiz uchun biz uchun xizmat qilyapti. Mani qo'llab-quvvatlaydiganlar, salomat bo'linglar. Post kerak. Bizning xavfsizligimiz uchun. Shuni ko'rayotgan farz